Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda Optim Terek bozoriga keldik. Manzillari Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasining yonida. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini Sallohaga qo'yib qo'yamiz. Siz yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Hurmatli obunachilar, bitta u bir qancha bir 30-40 sotik bo'lsa kerak. Shu yerda hammasi Terek bilan shug'ullanadi. Gidetda o'sha 20 tacha sotuvchi akamiz bor. Hozir shularni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz, hurmatli obunachilar. Mana bu yerda o'sha tayyor vassalihlar ham bor ekan. Ko'rib turibsizlar, tahlashib tashlashibdi. Bundan tashqari mana bunday quruq, to'siqliq, har xil razmerlarda mana bunday bruslari ham bor ekan. Bular ham hammasi terakdan. 5 metrli, 6 metrli. 5 metrli, 6 metrli. Nechiga necha aka bular? 15 ga 15, 16 ga 16. 15 ga 15, 16 ga 16. Bittakda uniki, unikisi bor-ku, kam unaqasi. Aha. Bu dona be sotiladimi bular? Metr be dona be sotilyapti. Metr be 50 ming sotyapmiz. 1 metr 50 ming so'm. 50 ming so'm. 6 metrlar 300 ming so'm. 300 ming so'm. Ha-ha. 5 metrlar 250 ming so'm. 5 metrlar 250 ming so'm. Quruq ekan-a bular? Qat quruq. Qup quruq ekan. Bir 10 tonna olsa, xudo xolasa, kelishtirib beriladi. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish uchun transportlar bor. Bor, bor. Arzon narxlarda. Alohida. Alohida. Arzon narxlarda yetkazib beriladi. Tushunarlilar. Xo'sh. 6 metrlik to'sin bu. 6 metrlik to'sinlar ekan. Ha-ha. 250 ming qilib beramiz buni. 250 ming so'm. Bir donaga 300 ming so'mdan. Donaga 300 ming so'm. Bitta labam sotiladi 300 ming so'm. Ha, mana shu pachkani oladigan bo'lsa, 250 ming so'm. 250 ming so'mdan. Xorlar bor ki mana, 10 metr 15 metrlar. 10 metr 15 metrlik xorlar bor ekan. Bular ham quruq ekan-a? Quruq bular ham. Ko'p quruq. Ha-ha. Bular qanchadan bular aka? 100 ming beryapmiz buni, yo'lda qilib beramiz buni ham. Ya'ni metr 100 ming so'm kami bor. Ha, icha yo'li bor. Icha yo'li bor ekan. 15 metrga dor bor xorlar. Ha, ular katta ekan, 15-16 metr ham chiqsa kerak, katta terak ekan. Tushunarli. Xudo xolasi yuklatib berish ichida, a? Mana mana 5 metrli to'sim bor, mana kichiroq 120 ming beryapmiz. 130 ming, 120 ming, shunaqa. 120, 130 ming so'm. Bular uy to'sinmi aka? Uy to'sin, ha. Uy to'sin. 5 metrligisi. Mana o'si bor keyin. Ha, ular dona be, kimgadir bitta, ikkita kerak bo'lsa ham beriladi. Bor ekan. Bu 15 talik 5 metrli to'sin bu. 5 metrli quruq bu ham. Uy to'sin ekan, ha, quruq. Buni 160 ming qilib beramiz. 160 ming so'm bir donasi. Xo'sh, bular vassalihlar aka? Vassalihlar. Nechiga necha bo'ladi bu? 2 metrga 2 metr 4 kvadrat. 2 metrga 2 metr 80 ming so'mdan. Bir qatori qancha? 20 mingdan. 20 mingdan turibdi. Bir kvadrati 20 ming so'm. Qalin terilgan ekan-a? Qancha? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ta terilgan ekan. 10 tanalar bor, og'zoroq ular. Ha, yuqoriroq terilgani ham bor. Bor. Tushunarli. Ha, sotuvda bor-a bular? Sotuv, ha, sotuvda. Hamma sotuvda bor. Bularmizchi? Bular 4 metrlar 80 ming so'm mashinalar. 4 metrlik mana bular 80 ming so'mdan. Ha, ha. Laga, to'sin. Oyvon to'sin, lagalik. Nargilarichi? Hammasi bir xil. Ha, hammasi bir xil. Hammasi bir xil 4 ming so'mdan ekan. 80 ming so'm, 4 metrlar. 80 ming so'mdan. Bularni sizlar qarashdimi? Bu bizda emas, sherikniki bu. Sherikdikida? Ha. Men mana ko'rsatib turayman, ko'rsatib turasiz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, juda ham serob aka, agar telefon orqali aloqaga chiqsa ham, jo'natib yuborasizlar, ha? Endi bu terak bir xil razmer bo'lmaydi-da, kelib ko'rgani yaxshi. Ha, kelib ko'rib tanlab olib ketgani yaxshi. Mana 6 metrlari ham bor. Bular hali satrovka qilib tahlaganimiz yo'q. Ha, bular vassaga ishlatiladi. Vassaga, mana 6 metrlar. 6 metrli, ha, ha, ha. 6 metrli vassa. Tushunarli. Qalinligi necha buni? Qalinligi 1.8. 1.8. 1.8, 1.6 shunaqa. Ha, ha. Tushunarli. Xo'sh, mana 4 metrli to'sinlar mana bular. 4 metrli ayvon to'sinmilar? Ayvon to'sin. Uy to'sin, aralash. Aralash, ha. Aralash, narxi. Narxi 100 ming so'm. Bir donasi 100 ming so'mdan. Ko'proq olsa yo'lda qilib berilaveradi buni. Ha, uchala pachka bir xil ekan-a? Bir xil. Uchalasi bir xil. Bu ham shunaqami aka? 110 ming so'mligi bu. Bular 110 ming so'm. Bunga qaranda baqvatrog'i. Ha, ha. Quruq ekan-a? Quruq, hammasi quruq ekan. Shuni ham borib choppasdan ham qo'yib yuborsa bo'laveradimi yo chopish kerakmi? Shuni qo'yib yuborsa bo'laveradi. Bo'laveradi, ha, ha. Xo'sh, bularimiz? Bular 4.5 metrli to'sinlar. 4.5 metr baqvat to'sinlar ekan. Baqvat to'sin. Baqvat to'sinlar ekan. Ha, ha. Bunisini 160 ming qilib beramiz. 160 ming bir donasi. Ha, ha. 25 atrofida. Ha, ha. 25. Uni olsa 128, 30 ham chiqsa kerak mana katta ekan. Shunaqa 30-25. Nima o'rtachasi? Bular bir xilmi cho'la pachka? Yo'q, bular arzonroq. Qancha bular? Bularni 150 ming qilib beramiz. Bir donasi 150 ming so'mdan, ha? Tushunarli. Endi hozir katta baqvat deganiga baqvat adlini qilib qo'yganmiz baqvatini. Ha, ha, ha. Mana hurmatli obunachilar, endi o'rtachasi 22 ekan. 22, ha, ha. Kattasi 27. 27, ha, ha. Bular ham sizlar qarashdimi aka? Bular bizdan, ha, bular. Bular qancha, nimaga ishlaydi bular? Bular stoykalik, strapillik, strapillar. Lagaga ham, lagaga ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Qanchadan bular? 4 metrmi bular, 5 metrmi? 4 metrli.
35 000 so'm. 35 000 so'm 4 metrlik. 5 metrlisi 40 000 so'm. 5 metrlik 40 000 so'm strapila u. Ha, strapila. Strapila. Keyin uni 4 metrli jicha ozg'irog'i bor, 25 000 so'm. Chekkadagi mana bu 25 000 so'm ekan. Mana o'rtada baq quvvati bor ana. Mana bunisi 45 000 so'm u. Bir donasi 45 000 so'm. 45 000 so'm. Ha, bo'ldi, tushunarli. Endi teraklab o'tamizmi? Ha, mana bu yerda ham ko'rsatib qo'yamiz. Bu yerda ko'rsatib qo'yamiz. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Bu terakni ko'rib turibsizlar, juda ham siroq. Ha, yerda to'tlar, baqotlari ham bor. Ha, baqotlari ham. Bular chiqib, xudo xolasa sotgan tayyorlayapsizlar. Necha metrlik aka bular? Bular 5 metrlik, 4,5 metrlik. 5 metr, mollar 4,5 aka, bular 5 metrlik. Bular 5 metrlik. Bular qanchadan? Ular 160 ming qilib beramiz. Bir donasi 160 ming. Bunlar 140 ming so'm. 140 ming so'm. 4,5 metrlar. Tanlab olishmi yo'q? Tanlab olaveradi. Bitta olsa ham, ikkita olsa ham. Ikkita olsa ham. Ha, tanlab olish kerak ekan. Mana kelib ko'rib, tanlab olib ketaverasizlar ekan. Bu tomonda ham bor ekan, narigi tomonda. Bu tomonda 20 ming so'mlik. Ha, bular 20 ming so'm. Ha. 6 metrlisi bor, uni 50 ming so'mlik u. 50 ming so'mlik. Bu 5 metrli baquvat bor, 50 ming so'm u ham. U ham 50 ming so'm. Mana buni bir qatar 60 ming so'm vassa. Vassalik. 10 talik terilganmi? 9 ta 10 ta. Ha, narigini ham 60 ming dedingizmi? Uni 80 ming so'm. Ha, uni 80 ming. 15 talik terilgan. Buni kvadrati 15 ming so'mdan to'g'ri keladi. Ha, 15 ming so'mdan to'g'ri keladi buni kvadrati. Ha, 5 ming so'm arzon. Prosta. Uni qarangizcha yuqoroq bu. Yuqoroq terilgan ha shuning hisobiga. Soni azroq. Soni azroq. Tushunarli. Xolasangiz unisidan, xolasangiz bunisidan mana terakni ko'rib turibsizlar. Nihoyatda siroq. Bey asosan optim hisoblanadi aka. Optim sotiladi. Optim sotiladi. Kep ko'rib tanlab. Ha, uni uytosin. Olib ketaverasizlar. Uytosin ha mana bu. Hammasidan uytosin chiqadimi? Hammasidan bittadan uytosin beraveradi. Ag'i strapila laga beraveradi. Laga beriladi. Bu maydonmi bu yo? Maydon. Uzun ekan-a. Qancha bu narx? Buni 200 ming qilib beramiz. Bir donasi 200 ming so'mdan pachka olganga. Pachka olganga. Ikkalasi bir xilmi? Yo, bunisi arzonroq. Bunisi qancha bu? Buni 150 ming so'm qilib beramiz. Bunisi 150 ming so'mdan ekan. Bu qani nima bu? Uy to'sin, uy ayvon to'sin beradi. Ayvon to'sin bu. Bunisi ayvon to'sin ekan. Hamchicha kaltaroq ekan bunga nisbatan. Bunga kaltaroq. Ha-ha. Yuklatib berish ichida, xudo xolasa. Ichida dastavkasi yo'q. Dastavkasi alohida ekan. Kelishtirib beramiz. Nech metr chiqadi o'sha uzunligi? 15 bor. 15 metr bor. 15 metr bor. Shunarli 15 metr ekan. Xo'sh, keyingisiga o'tadigan bo'lsak. Mana hurmatli avnochilar, keyingi pachka teraklardan boshlaymiz. Ya'ni davom etkiziramiz. Bular hammasi katta ekan. Aka, bular nima beradi? To'sin. Nechta uy to'sin beradi? Mana bitta pachka. Bitta pachka 45 ta to'sin beradi. 45 ta uy to'sin beraveradi. Bu nechta bo'ladi pachkasida? 28. 28 ta. Xo'sh, uchalasi bir xilmi yo bularchi baqotroq? Bir xil uchalasi. Qancha shuning narxi? 230 ming. Bir donasi 230 ming so'mdan. Obshiy uzunligi qancha bir? 13 metr bormi? 12, 13 chiqadi. Maydon emas ekan bu? Yo'q, dolani. Dolaniki. 12, 13 metr ekan. Tushunarli. 220 mingdan. Bitta oladigan bo'lsa? Ha, ko'proq olsa shu beradi. Kelishtirib beriladi. Hurmatli avnochilar, mana to'sinlari yaxshi. Pashli hammasi bir xil ekan bitta. Hech qancha raisda qolmaydi. Maydondiki bu. Ha, bu maydondik, uzunroq. Ingichka uzunroq. Bu qancha bu aka? 700 ming so'm beraman. Bir donasini 200 ming so'mdan. Mana ular ayvon to'sin, ha? Ha. Uy to'singa bo'laveradi o'shular. Bo'laveradimi? Ha. Uy to'singa ham bo'laveradi. To'sin beraveradi. Ha, ha. Kelib ko'radi, ma'qul kelsa olaveradi. Tushunarli. Xo'sh, keyingi pachkalar bularchi aka? Bular ham o'shanaqa. Qancha edi? 200 ming. Ha, 200 ming qilib beraveradi. 200 ming so'm. Bitta o'lchab qo'yay kecha, eng kattasini, eng kichinasini. 22 mi, 21 mi? 23. 23 ga. Eng kichinasi 13. 13 mana. Mana shuni o'rtasidagi teraklar hurmatli avnochilar, lekin bu maydon emas, dolaniki. Kichik kaltaroq bular. Ha. Kichik kaltaroq bular. Sizda hozir 6 ta ekanda buna pachkadan, ha? 220 ming so'mdan. Necha? 26. 26 va. Eng kichinasi ana shuni 15. 15. Tushunarli. 220 ming so'mdan. Ko'proq olsa tushib beraveradi. Tushib beriladi, ha. Bu tomonda ham bormi sizniki? Yo'q, bu tomonda. Bu tomonda yo'q. Ha, sherlardik, ha. Sherlarda yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, mana ko'rib turibsizlar, hurmatli avnochilar, teraklar nihoyatda siroq, bu narigi tomonlarda ham bor. Kelib ko'rib, tanlab, chertib olaverasizlar. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, telefon raqamlarini Sallohaga qo'yib qo'yamiz, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Mana hurmatli avnochilar, tayyor archilgan uy to'sinlari ham bor ekan, 5 metr, 4,5 metrlik. Xo'sh, bularni ham pachkalab qo'yibdi. Aka, buni pachkasida nechtadan? 15 tadan, ha? Bola nech metrlik? Ha, bu tomonda terak yuklashyapti. Qanchadan bular? 160 ming. Nech metrlik? 5 metrlik. 160 ming so'm ekan. Pachka olganga-da endi, ha, yo dona begaga hammi? 15 tadan.
15 dedim paçka olgan ya 160 bin sumdan. Bir 5 paçka alıydıgan basa geliştirirler daha da halasa. Geliştirirler. Uzunluğu neç metre dediniz soruyorum? 5 metre. Bula 5 metre eken. 5 metre bakvat tosullar. Hoş bana buları 4,5 metre eken. Buları kançadan eken? Buları 130 bin sumdan eken. Bana kaçtı kuruk. 100% kuruk olmasa bir 90-95% kuruk aga mana. Maşta 1 2 3 4 yani paçka sıra bir 15 20 metreçe paçka var mana. Görüp turursuzlar hurmatlı arkadaşlar. Şunu abarıp işletse bola vurar. Uzay adamı. Şimdi tortu varmış geri. Tortu var şimdi endi nar yaptı. Yine kaçsın göstereyimiz. Özbek aka. O Naryada. Naryada var mı? Hop, buradan göstereyimiz hadi mana görüp turursuzlar. Kereklerdi. Hoş bular 5 metrelik eken. Mana bu kötü turgalan bakvatlar. 160 bin adınız ha? 160 bin adınız. Mana bular 4,5 metrelik eken. Bular 130 bin adınız. Bular 4,5 metrelik eken. 130 bin adınız. Mana bir de 4 metrelik var eken. 5 paçka. 6 paçka eken. Bunu kaç adınız? 110 bin adınız. 3 olsun bir adınız. Hemen. Hemen cevapka bir adınız. Şunlarla. Hemen cevapka 3 olsun bir adınız. Mola cüda bakvat eken. Olmaz ha? Bak ya bana 5 metrelikler. En bakvotları. En bakvotları bana şöyle. Yine örmete göstereceğiz çünkü Naryada 4 metrelik var idi. Hürmetli avunaçlar. Hoş dalışık ettik. Bana hürmetli avunaçlar. Koldan ki genç yardı verdik. Hatta bak hemçelikler bu sayın. Üzür soruyumuz. Bana bir katta harılar var eken. Lekin egesi yok. Yani satı uçakamız yok eken. Kep körüp Tellavki turist de menzil Farg'ona ulayatı. Bu ayda tümeni yenge kurgan şaharçasının yanından buluyor. Akatsiyasın Telegram kanalımıza teşekkür ederim. Sizin fotoğrafımdan sallahu aleyhi ve sellem. Seni hem tolu olarak malumat alışıyor.